O'zbekistonda 2022 yilning 8 oyida piyodalar ishtirokidagi 2536 ta yo'l transport hodisalari sodir bo'lgan. Unda 516 nafar piyodalar vafot etgan, jarohatlanganlar soni esa 2084 nafarni tashkil etadi. Bu kabi vaziyatlarda kim ko'proq aybdor? Tezlikni xushlovchi haydovchilarmi yoki befarq piyodalar? Yo'llar tasodiflarga boy deya bejiz aytishmaydi. Bu yo'llar ne-ne hodisalarga guvoh bo'lmagan deysiz. Ammo bu yo'llarda qoida buzsangiz, turli ko'ngilsizliklar ro'y berishi mumkin. Samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizlik xizmati, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan Samarqand shahar ko'chalarida piyodalar sodir etgan qoida buzarliklar yuzasidan reyd tadbirlari amalga oshirildi. Unda piyodalar o'tishi uchun maxsus yo'laklardan yurmasdan yo'lning to'g'ri kelgan joyidan o'tib ketayotgan bir necha shaxslar qo'llarida telefon yoki quloqlarda quloqchin bo'lgan ko'pchilik fuqarolar aniqlandi. Yo'l harakati qoidalarini buzib harakatlanib yurgan ayrim velosiped haydovchilari bilan ham tushuntirish va profilaktik tadbirlar olib borildi. Yo'llarning to'g'ri kelgan joydan kesib o'tish transport vositalari harakatiga xalal berishi tayin. Ayrim hollarda bu turli ko'ngilsizliklarni ham keltirib chiqarishi mumkin. Piyodalar yo'llardan o'tish vaqtida telefondan foydalanmasdan hushyorlikni oshirib o'tsagina maqsadga muvofiq bo'ladi. Piyodalarga targ'ibot bukletlari qatilib tushuntirishlar olib borildi. Nima bo'lganda ham bugun kunda yo'llarda ehtiyot bo'lishimiz lozim. Kundan kunga avtomashinalar soni keskin ko'paymoqda. Bu tabiiyki yo'llardagi harakatlarni murakkablashtirib, qoidalarni buzmaslikka undaydi. Bugun Chingiz Norg'ulov, Bahodir Safiyev, Samarqand.